Zebo xon nima yeysiz? Bilmadim endi. O'zingiz nima yeysiz, aytib o'ring. Abi xotinjon nima yeymiz endi? Men yoqtirgan narsadan yeymiz edi endi. O'zingizdan ham olib kelmaysiz-da. Kemagerlarga g'alati bo'lman. Ularga bu narsa olib ketasiz. Voy, yaxshi ham bo'lgan oyjonga tushib keldik. O'zlar qotta qilib bersalar ham bo'lardim. Salom, kim nima buyurtma berasizlar? Menga bitta burger beroring, sizgacha Zebo. Eng kam porsiyali yoqasiz qaysi? O'shandan. Normalni narsi yo'q, yo'q, ozib ketganingizni qarang Zebo. Yo'q, men dietadan buzolmayman. Salom, xush kelibsizlar, nima berasizlar? Toshkentdagi nomeradan 5 barmoq oshib, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Unda menga bitta 5 barmoq olib kelibering. Senga yarimta. Yo'q, menga 2ta. Zebo, simirib ketyapsan. Hech narsa qilmaydi. Men o'zim ham Inxada o'qiyman, yaqin bo'lgan shu mana shu Friends burgerga o'rtoqlar bilan kelib, yeb o'tiramiz-da, taomlar yaxshi. Bering, o'zim qilib beraman. Vau, mandi bolaga tegish uchun tug'ilgan u bu qiz. Bu yerda burgerdan tashqari bor, turistik ovqatlar ham qilishadi. Iskandar, pide ham bor. Emasdi to'ydan keyin hali Turkiston nomerading 5 barmoqdan o'boraman. Yo'q, yo'q, men unaqa kuchli ovqatlar yomayman, mazam qo'shib qoladi. Mana xotin Yunusoboddagi Turkistonga ham olib keldi. Mana mashinada 5 barmoqni nomeradingni qilishadi. Aytgancha xotin senga kuchli ovqatlar mumkin emas u. Xotin? 5 barmoq. Rahmat. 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 Umid aka, manikini ham yeyman, yo'yman. Ola qoling Zebo. Yo, yo, menga soat o'zi bo'ladi. Sizni go'shingiz ko'proqmi? Fitnesga anchadan beri qatnashasizmiz, Zeboxon. Ha, men bu qomatimni ancha vaqt saqlab qolmoqchiman. Xotin, 5 barmoq sifati o'zgarmadi, zo'rligicha qoldi, lekin sizning sifating o'zgardi. Simirib ketding. Hech yaxshi bo'lganda semiraman dedi. Dumbula dumbula yurgan yaxshi emasman, jon. Bu tuskli. Gale gale yasna.